Hop, yana bitta xolodilnikimiz kelgan. Bu eski sovetskiy xolodilniklardan. Snejinka ekan. Hop, bitta klientlikda ko'rganimizda motor ishlamayotgan ekan. Bu muzxona bo'ladi. Motori ishlamayotgan bo'lgan. Biz рабочий relay qo'yib ishlatdik, ishladi yatta. Lekin sovutmadi. Endi hozir qayerdadir teshkasi bo'lsa kerak. Ko'ramiz. Teshka bo'lsa bartaraf qilib ishlatamiz buni. Eshik tomonlari ham ancha chirib ketgan. Ularni endi oxirida ko'ramiz. Eshiklarni to'g'rilashga harakat qilamiz. Eshik boshda yopilmayapti. To'g'rilab beramiz. Bunga anaqa relay tushadi, hozir ko'rsataman. Bunga anaqa to'rtburchak relay tushadi. Streka qilib qo'ygan, tepaga qaratib qo'yish kerak bo'ladi. Endi mashina tiqiladi. Ikkita mana joyiga plus minus rozyetkadagi faza nol ulanadi. O'shda osilib turgan simlarga ulab tiqib tekshirib olamiz. Xo'p, relayni bunga savol chiqib qiyinroq. Ko'rib turganlaringizdek, mana shu 3 ta temirchasini shu teshigiga to'g'rilab turib solinadi. Ko'rsatib berish qiyin bo'ladi. Solindi. Keyin maytda baylab qo'yiladi joyidan. Hozir tekshirib olamiz. Xo'p, bismillah. Motorimiz ishladi, amperaji. Endi kolbasli motor deyiladi. Sekin tekshiramiz, ichkari qanday ishlayapti, ishlamayapti. Tekshirib olamiz. Bu xolodilnikimizni eshiklari chirigan. Hozir eshikni yechib oldik. Tagi chirib qiyshab yotibdi. Shuni hisobiga yopilmayotgandi. Biz endi bunga hozir ugonni olib keldik. Xo'p. Ugonnidan qo'yiladi. Bunday qilib kesib qo'yamiz. Ya'ni shuncha qilib qo'yamiz. Keyin shunga qatiramiz, xudo xolasa. Jarayon ko'rsatamiz.
Xo'p, qo'yib oldik. Temirga qatidi endi. Endi zazor yo'q, rezinka bilan mana orasida plotno bekilyapti. Tayinda kraska berib yuboramiz. Faqat buni o'sha ishlatayotganda ozgina nomiga 1-2 gradus tashqi bunday qilib uklon bilan qo'yiladi. Eshik bemalol ochilib yopilaveradi o'shanda. Kraskalab olamiz endi. Artib turib kraskalab olamiz. Xo'p, xolodilnik endi to'g'ri ancha chirrigan, lekin bir oilaga bemalol sovutib ushlab qo'ygan nimalarni ham ishni qilib beraveradi. Xo'p. Eski xolodilnik. Bu yerda ham yozgan nimalarning xarakteristikalarini. Bu yerda mana сделано в СССР. Hop, xladagent xladon 12lik. Endi nechinchi yillar xudo biladi. 80-yillar bo'lsa kerak. 40 ga kirgan xolodilniklar. Ishlashlari zo'r. Xo'p, qo'yib qo'ydik. Relushkasini qilib baylab qo'ydik. Xudo xolasa ishlayapti. Ovoz pasti yo'q. Pas. Xudo xolasa ishlayveradi shu bilan. Bu xolodilnikimiz remonti ham tugadi. Xudo xolasa egasiga olib boramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.